biz bundan oldingi video darsimizda birdan n'gacha sonlar yig'indisini ko'rib formulasini isbotlagandik. Xo'p, endi bundan birdan n'gacha yig'indi faqat kvadratlar. 1ning kvadrati, 2ning kvadrati, 3ning kvadrati va hokazo n'ning kvadrati mana shu ifodaga teng. Mana shu ifodaga teng bo'ladigan bo'lsa, xo'p, mana shu ifodani isbotlashga qilib ko'ramiz. Uning uchun biz n plus 1 ni kvadratini ko'rgandik. Darajalar 1 bo'lganda kvadratini isbotlagandik. Bunda 2 bo'lsa 3ligini isbotlaymiz. Agar 1 ning kubi, 2 ning kubi va hokazo plus n ning kubi desa, mana shu formulasini qanaqaligini isbotlashimiz uchun mana shu yerda n plus 1 ni 4-inchisi deb ochib chiqib, boyagi taktika, ya'ni hozir bo'lgan o'sha taktikani qo'llab ko'ramiz. Uning uchun nima qilamiz? Biz hozir mana bu kubni ko'taramiz. Takrorlayman, kub bo'ladigan bo'lsa 4-daraja, kvadrat bo'ladigan bo'lsa 3-daraja. Bundan oldingi darsda mana shuni chiziqli, ya'ni 1 plus 2 3 darajasi 1 bo'lganda n plus 1 ning kvadrati. Ya'ni daraja 1 bo'lsa, buniki 2 bo'ladi. 2 bo'lsa 3 bo'ladi. 3 bo'lsa 4 bo'ladi. N bo'lsa n plus 1 bo'ladi. Mana shu ifoda bo'yicha hamma formula shu mana shu holatdan kelib chiqadi. Xo'p, kub ko'taradigan bo'lsa nima bo'ladi? N kub 3n kvadrat plus 3n plus 1. Xo'p, n kubni o'sha taktika chap tomonga o'tkazaman. Va kublar ayirmasi bo'yicha yo'yadi. Minus n kub teng 3n kvadrat plus 3n plus 1. Bunda ham shu qo'ydi. n lar o'rniga 1 qo'ydi. 1 beradigan bo'lsa nima bo'ladi? 2 ning kubi minus 1 ning kubi teng 3 karra 1 ning kvadrati plus 3 karra 1 plus 1. Endi n o'rniga 2 beraman. 2 beradigan bo'lsa 2 plus 1 3 ning kubi minus 2 ning kubi teng 3 karra 2 ning kvadrati plus 3 karra 2 plus 1. Endi n o'rniga 3 beraman. 3 qo'yadigan bo'lsam 4 ning 3 plus 1 4 ning kubi minus 3 ning kubi teng 3 karra 3 ning kvadrati plus 3 karra 3 plus 1. Va hokazo endi o'rniga endi o'zini beramiz. n plus 1 ning kubi minus n kub teng 3n kvadrat plus 3n plus 1. Va mana shu barcha ifodalarni qo'shib olamiz. Qo'shadigan bo'lsak qanday teng hosil bo'ladi? Xo'p, mana shu yerda qo'shganimizda bir xil qiymatli qarama-qarshi ifodalar sarf etadi. Misol uchun 2 ning kubi bilan minus 2 ning kubi qo'shganda 0 bo'lib ketadi. 3 ning kubi bilan minus 3 ning kubi, 4 ning kubi bilan va hokazo. Mana shunday shaklda n kubni sarf etadi. Bizda qoladi 1 ning kubi n plus 1 ning kubi. n plus 1 ning kubi minus 1 ning kubi teng. Xo'p, mana bunga qaraydigan bo'lsak, mana bu ifodani faqat 3 karra 1 ning kvadrat, 3 karra 2 ning kvadrat, 3 karra 3 ning kvadrat va hokazo 3 karra n ning kvadrat. Men 3 ni tashqariga chiqarsam nima hosil bo'ladi? 1 ning kvadrat, 2 ning kvadrat, 3 ning kvadrat plus hokazo plus n ning kvadrat plus 3 karra 1, 3 karra 2, 3 karra 1, 3 karra n. 3 tashqariga chiqadigan bo'lsa 1 plus 2 plus hokazo plus n. Plus bunda esa birlar nechta bir bor? n ta 1 bor. n ta 1 ning yig'indisi nima bo'ladi? 1 karra n bo'ladi. Ya'ni 1 ni yozmasak ham bo'ladi. Xo'p, mana bu ifodani s ga teng deb oladigan bo'lsam, mana shu qo'shgan mana s degan ifoda chiqsa, ya'ni hozir mana bu ekanligini bilmaymiz. Men shuni qanaqa s deb oldim, yig'indim. Xo'p, mana kubni ochamiz. n kub plus 3n kvadrat plus 3n plus 1 1 ning kubi 1. Xo'p, 3 ko'paytirgan mana ifoda s ga teng 3s bo'ladi. Plus 3 va birdan n'gacha sonlar yig'indisi isbotlagandik. n ko'paygan n plus 1 taqsim 2 plus n. Xo'p, mana bu ifodalar qisqarib ketadiganlar birlar qisqarib ketadi va men umumiy mahraj beraveraman. Umumiy mahraj berganimda nima hosil bo'ladi? 2n kub plus 6n kvadrat plus 6n teng 6s plus, xo'p, mana bunda mahraj yozilmaydi. 3n kvadrat plus 3n bo'ladi. Plus 3n plus 2n bo'ladi. Endi 6s topadigan bo'lsam qanday tenglik hosil bo'ladi? 6s topadigan bo'lsam, xo'p, 6s sharq qoladi. 2n kub o'zi yoziladi. 6n kvadrat 3n kvadrat ko'tarib bo'lsa plus 3n kvadrat bo'ladi. Xo'p, endi 6n bu yoqda 5n plus n bo'ladi. Xo'p, endi buni bu yoqqa davom ettiramiz. Bu yoqqa davom ettiradigan bo'lsak, xo'p, bundan n ni tashqariga chiqarsam 6s teng, xo'p, 6s teng n tashqariga chiqarsam n 2n kvadrat plus 3n plus 1 tengligimiz hosil bo'ladi. Endi 6s
barobar n ko'paytirilgan. Mana buni biz kvadrat tenglariga qo'yadigan bo'lsak, n plus 1 2n plus 1 tengligimiz hosil bo'ladi. Va men bu yerda 6 ga bo'lib yuboradigan bo'lsam, formulasi hisoblanadi. Ya'ni s teng n ko'paytirilgan n plus 1 ko'paytirilgan 2n plus 1 taqsim 6 degan formulani hisoblanadi.